Salam əleykum, hörmətli mijozlarimiz, hörmətli Şahlar salon akamız obunachilari. Ko'rib turganlaringiz bizning salon akamizda кухонный уголок imiz, undan tashqari mehmonxonacha уголок imiz, akvarium stollarimiz, undan tashqari to'qima bo'lgan rotan stol kursilarimiz yetib keldi. Ko'rishingiz mumkin. Bularning 4 odamlik bo'ladi. Avvalgi sotilib turgan bahasi, ko'rishingiz mumkin, 2700 ming so'm edi. Sizlarga скидка bahoda faqat 3 kun qo'yib beramiz bu aksiyamizni. Скидка bahoda 2 million 200 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bu 4 odamlik variantimiz. Undan tashqari bizning salonimizda 6 odamlik variantlarni aytdik ekan, ko'rishingiz mumkin. Buni sotilib turgan bahosi 3 million 400 ming so'm, скидка bahoda 2 million 800 ming so'mdan uyingizga доставка etib, установка etib beramiz. Ham bunday stol kursilarimizni assortimentlarimiz dim ko'p, ko'rishingiz mumkin. Bundan tashqari albatta mehmonxonacha уголок larimiz ham yetib keldi. To'rttalik уголок imiz bo'ladi. Bu ko'rsatib turgan уголок imiz ikki dona tumbasi bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Ustlari чистый моющий bo'ladi. Bu уголок imiz bahosi avval 5,5 million so'mdan sotilgan. Скидка bahoda faqat 3 kun 3 million 200 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bunday bahoda javob hech yerdan topolmaysizlar. Bizda постоянный bahosini aytib chiqaramiz. Sababi, uni bahosini aytganimizning sababi bor. Boshqa yerlar bilan solishtirib ko'rib kelaverasizlar. Undan tashqari hozir ko'rsatib o'tgan уголок imizni boshqa tur rangi ham bor, ko'rishingiz mumkin. Sal молочный roq цвет i bo'ladi. Mana shu aytganimizni 3 million 200 so'mdan beramiz. Ikki dona tubretkisi bo'ladi. Undan tashqari agar bu variantimiz yoqmaydigan bo'ladigan bo'lsa, bu yoqda yana bir variantimiz kelgan. Buni sotilib turgan bahosi avval 4,5 million so'm edi. Sizlar uchun buni скидка bahoda 2 million 600 ming so'm beramiz. 2 million 600 ming so'm. 1, 2, 3, 4 talik bo'ladi bu уголок imiz ham. Yostiqlar ham o'zida bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Undan tashqari bizning salonimizda кухонный уголок larimiz ham yetib kelgan. Bular uchtalik bo'ladi. Buni avvalgi sotilib turgan bahosi 2 million 200 ming so'm edi. Sizlar uchun 3 kunlik aksiyamizda 1 million 400 ming so'mdan beramiz. 1 million 400 ming so'mdan, to'g'ri eshitdingizlar. Uyingizda доставка sini ham, установка sini ham o'zimiz ishlab beramiz. Ko'rishingiz mumkin, bularning telar sandiqlar bo'ladi. Mana tena bemalol kiyimlaringizni kerak million vaziyat solib qo'ysangiz ham bo'ladi. Undan tashqari bu yoqda sal sifati yaxshiroq bo'lgan, ustlari моющий bo'ladigan мочалка variantlarimiz bor, ko'rishingiz mumkin. Ustlari ham o'tirish kam edi, мочалка lar katta bo'ladi. Buni sotilib turgan bahosi 3 million so'm edi. Sizlar uchun bu уголок imizni 1 million 700 ming so'mdan beramiz. 1 million 700 ming so'mdan. Faqat aksiyamiz, aytib turganimizdek, 3 kun. Javob bunday baholarni topa olmaysizlar baribir. Orqangga solishib ko'rib kelaveringlar. Bu yoqda stol bilan turadiganni, ya'ni bu уголок imiz sotilib turgan bahosi 2,5 million so'm edi. Скидка bahoda 1 million 800 so'mga stol bilan beramiz. Bu уголок imizdan to'ylar sandiqli bo'ladi, ikki dona tubletkisi bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Uyingizda доставка deb установка sini ham bizlar ishlab beramiz. Undan tashqari bizning savdogamizda ko'rib turganlaringizdek shohona divanlarimiz yetib keldi. Sifatlari ham dim ajoyib bo'ladi. Ustlari ham мочалка lar o'tirish kam edi. Arkayin sifatlarini o'tirib ko'rib, savdo akamizga kelsangizlar, ko'rsangiz o'zimiz. Bu divanimizni sotilib turgan bahosi avval 9,5 million so'm edi. Sizlar uchun faqat 3 kunlik aksiyamizda 7 million 600 ming so'm beramiz. Ko'rishingiz mumkin, sifatlari dim zo'r bo'ladi. Oyoqlarim sinib ketmaydi, oyoqdan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoq tarafimizda stol kursilarimiz, качеля larimiz ham bor. Кухонный уголок ni yaxshisi, sifatlisi kerak deydigan mijozlarimiz uchun ko'rishingiz mumkin. Barli bo'ladi bu. Bo'ylar ham dim baland, ko'rishingiz mumkin. Telari sandiqli bo'ladi, ustlari моющий bo'ladi, мочалка lar o'tirish kam edi. Bu уголок imiz sotilib turgan bahosi 4,5 million so'm edi. Скидка bahoda bu уголок imiz hali скидка bahosini endi aytaman. 2 million 700 ming so'm beramiz. 2 million 700 ming so'm. To'g'ri eshitdingiz. Ikki dona yastikhi bo'ladi, ikki dona tubletkisi bo'ladi. Sifatlari ham a'lo darajada. Undan tashqari bu yoqda divan kreslolarimiz ham yetib kelgan. Bu чистый турецкий bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. O'tirish kamera o'zi o'tirgandan ma'lum bo'ladi турецкий narsalarimiz. Buni avvalgi bahosi 9 million 200 ming so'm edi. Скидка bahoda sizlar uchun 6 million 900 ming so'mdan beramiz. To'g'ri eshitdingiz. Salkam 2 million so'm, 2,5 million so'm скидка tashladik. Uyingizda доставка sini ham ishlab beramiz. Или undan tashqari установка sini ham ishlab beramiz. Oyoqlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Oyoqlari ham sinib ketmaydi. Турецкий oyoqdan qo'yilgan. Undan tashqari ham divan bo'ladigan bo'lsin, ham o'tiradigan karavot bo'ladigan bo'lsin, ikkitasi birda bo'ladigan bo'lsin degan mijozlarimiz uchun bu yoqda divan karavotlarimiz yetgan. Bu narsamiz avval 3,5 million so'mga sotilib turib edi. Sizlar uchun bu divan karavotimizni скидка bahoda 2 million 300 ming so'mdan beramiz. To'g'ri eshitdingizlar, 3 tana yastik bo'ladi. Bu спальный bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, videomizni tez-tez aytib turibmiz. Sababi vaqtimiz yetishi kerak. Har yoqda klientlarimizdan kutib turibdi. Assortiment ko'p. Bemalol solishtirib aytilgan baholarni aytdim. Javob shu bahodan berib bilamiz. Уголок bo'lsin, кухонный уголок bo'lsin, mehmonxona uchun bo'lsin, stollarimiz bo'lsin, stollarimizdan bir ko'rsatib o'tamiz. Bu stolimiz razmerlari 2 metr bo'ladi. Bahosi esa 1,5 million so'm edi. Скидка bahoda buni bizani obunachilarimiz uchun 850 ming so'm beramiz. Bunday stollarimizni. Bundan tashqari stolni yaxshisi kerak, богатый turadigan, chiroylisi kerak deydigan mijozlarimiz uchun 2 metrlik variantlarimizdan ust akvariumli bo'ladi. Mehmonxonamiz uchun dim zo'r tushadi bularimizni. Bahosi avval 2 million so'mga sotilib turib edi. Скидка bahoda buni 1 million 550 ming so'mdan beramiz. Bundan tashqari usti MDF bo'lsin, o'yma bo'lsin, chiroyli bo'lsin deydigan mijozlarimiz uchun bu yoqda tilla variantimiz kelgan. Razmer 2.70 lik bo'ladi. Materiallari чистый MDFdan. Ustidan suv pul to'kilib ketadigan bo'lsam, chishib ketmaydi. Bu narsamiz avval 1 million 600 ming so'mga sotilgan. Скидка bahoda buni 1 million 20 ming so'm beramiz. 1 million 20 ming so'm. Agar YouTube'dan ko'rib keldik deydigan bo'lsangizlar, 950 ming so'mdan uyingizga доставка etib beramiz. To'g'ri eshitdingiz, 950 ming so'mdan. Salon akamiz assortimentlarimiz dim ko'p. Kimga shunday mahsulotlarimiz kerak bo'lgan bo'lsa, to'g'ri kelaverasizlar. Shu YouTube'dagi videomizni shunday skrinshot urib qo'ysangiz ham bo'ladi. Shu bola aytib berdi bizlarga deb aytsangiz, tamom shu yerda kassadagi birodarlarimiz o'zlari beraveradilar. Bizani obunachilarimiz hali YouTube kanalimiz toza, shuning uchun bitta подписчик imizni kuchaytirishimiz kerak. Undan tashqari ham подписчик imiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, kunda videolarni chiqarib, kunda aksiyalarni qo'yib turaveramiz. To'g'ri eshitdingizlar, aytganim deyarli toza bo'lganimiz uchun YouTube'da 3 kun qo'yib beramiz. Faqat obuna bo'lib, like bosib keyin boshlashi kerak. Aytilgan bahoda beriladi bizada javob. Shu yerda videoni yakunlaymiz. Vaqtimiz ko'p cho'zilib ketmasligi uchun. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Biz sizlarni do'konimizda kutib qolamiz. Kelaverasizlar.